Hammaga salom, do'stlar. Hozir biz FIFA Open Case qilamiz. Akkauntimni ko'rib baho beringlar. 113 akkauntim, hozir kiraman. Ko'ringlar. Bilorami obunachilar? Hozir endi kerak emas o'yinchilarni sotib FIFA Open Case qilamiz. Ko'rib baho beringlar hammanglar. Dob vremyaga kiramiz. Kirdik. 4 mingtalikdan ochamiz. Davay. 14 mingta bor. 1 2 3. Qani kim tushadi, kim tushadi? Kim tushadi? Tushadi, Anthony tushadi. Anthony tushmoqda. Hozir yana bitta case otamiz. 1 2 3. Yana bitta Villavis. Yaxshi bo'ladi, normalniy. Yana bitta pashti oxirgisi. Qani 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 qani. Voy, Villavis yoki Kovacic. Ikkitasini davay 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 davay. Tanlay kommentga. Go go go. Men Kovacic, ag'a, davay Kovacic. Olamiz. Davay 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 davay. Chiqamiz hozir bu yerdan. Hozir endi biz o'yinchilarni olib qo'yamiz. Hozir kerak emasda bu o'yinchilar, shunga sotib yana open case qilamiz. Dob vremyaga kirib. Open case yoqayotgan bo'lsa bitta reaksiya qoldirib ketinglar. YouTube kanalim bor. Ismi Said Islomboy. Telegram kanalim bor. FIFA Open Case desanglar chiqaman. Uy, yana bitta ochamiz. Qani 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 kim bo'ldi, kim bo'ldi? Matete. Matete tushmoqda. Hozir internetlar ishlamay qolsa xafa bo'lish yo'q. Olib qo'ydik o'yinchilarni. Endi hozir bitta birga bir ataka o'ynab chiqaman. O'ynashimga baho berasizlar 10 dan nechi? Qani kim bilan tushdim, kim bilan tushdim? Qani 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 Juventus va Manchester City. Ko'ramiz kim yutarkan. Raqiblar tenglikda. Lekin anchadan beri YouTube kanalimga video qo'ymayapman. Shunga xafa bo'lish yo'q. Hozir qani uni, voy, akkauntini qaranglar. Bo'pti, bu ham o'zbekdir. Qani Vinida to'p, Vini, Vini, Vini. Udar pushki ushlab oldi. Qani kim bo'ldi bu endi? Uy, pas Vini. Yo'q, voy voy voy. Voy Dembele. Baribir gol urmoqda Vinicius Junior. Qani yana Vini. Vini shafqatli, shafqatli bomba. Voy, yana bir Vini, Vini. Voy, yana Vini, gol, gol, gol. Vini bitta pushka qiladimi, aldaydimi? Qani, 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 voy, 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 qatishining xafa bo'lmaysizlar. Davay Vini. Vinicius Obebari, gol, Vini. Dembelelar urushadi hozir, qaranglar. Dembeleda to'p, Viniga pas berdi, gol. Vini qanday o'ynayapti? Ko'rib baho beringlar. Faqat Vinida, to'p, faqat Vinida. Vini nechta urdikina? Dembele. O'zing ur endi yana bermasdan. O'zi uradida bu ham nima qiladi? Uy, teparoqqa Tefordi Vini, uy, aldamchi harakatlar Vinida. Voy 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 Vini, shafqatli Vini. Oxirgi hujumim 1 2 3 gol. Yana Vini. Vini ko'p uribdi. 11-2 Manchester City 2 Juventus 11. Vini ko'p gol uribdi. Oho. Vini kokeylar. Lyubitel 2 menda. Sizlarda nechi yozib qo'yinglar kommentariyaga. Go. Bergan narsalarni olib qo'yamiz. 16 urbin bo'ldim. Xudo xohlasa shu oyda oxiri 50 ta obunachi bo'lishim kerak. Поддержка qilib yuborasizlar. Qani internetlar ishlamayapti, xafa bo'lish yo'q. 200 ta almaz, ya'ni kristal. Shunaqa qilib Open Case'ni ham tugatib oldik. Hammaga rahmat obunachilar, like va podpiskani unutmanglar. Davay, davay, davay FIFA legenda.